Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan Mirmohir Hamidullayev. Bugun men sizlar bilan o'rtoqlashmoqchi bo'lgan narsam, ya'ni men Xitoy tiliga qanaqa kirib kelganman? Xitoy tilidagi qanaqa qiyinchiliklar bor? Yoki da Xitoy tilini qayerda yaxshi o'rgansa bo'ladi? Men Xitoy tilini 15 sentyabr 2010 yili birinchi bo'lib boshlaganman. Ya'ni qanaqa kirib kelganman Xitoy tiliga? Xitoy tiliga avvalambor men yoshligimdan juda ham mana shu Koreya, Yaponiya, Xitoy davlatlariga qiziqishim juda ham katta bo'lgan. Shu sababdan uydagilarga aytganman, mana shunaqa qiziqishim bor shu tilga. O'shanga mana shu mana shu tildan bittasiga repetitorga bersanglar deb iltimos qilganman. Taqdir taqozosi bilan qo'shnimiz, ya'ni dodamlarni o'sha o'rtoqlari Komiljon aka menga 86 yoshlarda Xitoy tilini o'rgatganlar. Komiljon aka O'zbekiston bo'yicha o'sha birinchi professor doktorlardan hisoblanadi, ya'ni Xitoy tili xitoyshunos, Xitoy tili mutaxassisi hisoblanadi. Hozirgi kunda Xitoy tilini o'rganayotgan yoshlarga omad va umuman bo'shashmasdan Xitoy tilini faqat davom ettirishlarini xohlayman. Xo'sh, Xitoy tilida qiyinchiliklar bo'ladi. Masalan, men qiynalganim boshida endi baribir hammada qiyinchilik bo'ladi, lekin Xitoy tilini tashlamasdan yaxshilab qiziqsanglar, Xitoy tili juda ham qiziq fan. Xitoy tilida menimcha hamma Xitoy tiliga aloqadorlar bilsa kerak, ya'ni so'z yodlash ozgina mushkul, chunki Xitoy tilida bilasizlar, iroglif, ya'ni boshqa tillarda hammada harf bo'lsa, bu Xitoy tilida iroglif. Buni mana shu tomonlama qiynab qo'yadi. Endi har bir iroglif har birta ma'nosi bor. Mana shu tomonlama ozgina yodlash qiyin, u bir-biriga uncha o'xshamaydi. Mana shu jihatdan qiynab qo'yish mumkin, lekin Xudo xolisi keyingi roligimda men qanaqa Xitoy tilini iyerogliflarini osonroq tarzda yodlash yoki o'zim qanaqa yodlagan usullarimni ko'rsatib beraman. Mani ustozimni o'qitish uslublari juda ham boshqacha edi desam ham bo'ladi. Chunki bizni men birinchi borganimda kitobdan o'tmaganmiz biz. Bizni birinchi bo'lib, ya'ni taxminan 4 oy, 5 oycha bizni ustozim menga shunchaki o'rgatganlar, ya'ni qanaqa yozilishi, ba'zi bir oson-oson yoziladigan iyerogliflar, ya'ni oson yoziladigan so'zlarni o'rgatganlar. Ana undan keyin biz o'sha so'zlarni yig'ib bitta tekst qilardik. Yana so'zlar har xil beradilar, yana tekst qilib, o'shani menga yodlatishga majburlardilar. Ya'ni men yodlab berardim ularga har darsga borganimda. Juda ham qiziq edi. Xo'sh, Xitoy tiliga qancha vaqt ajratish kerak? Menimcha Xitoy tili haligacha masalan, men o'zim ham hozir taxminan 8 yildan mana 8 yil bo'ldi. Xudo xolisi 8 yil bo'tgan bo'lsa, Xitoy tilini o'rganayotganim, lekin hali ham mukammal bilaman deya olmayman, chunki qiyinchilik juda ham katta. Ya'ni menimcha Xitoy tili o'zi umuman til tugamaydigan narsa ekan, mana shu chiqib kelaveradi borgan sari. O'qitish uslublari juda ham antiqa, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, mana shu har dars menga tekst berardilar, ya'ni so'zlar berardi, so'zlar taxminan 20-25 atrofida bo'lardi. Haftada men 2 marotaba chiqish kerak deganlar, endi men qiziqqanim uchun kunimni mana shu Xitoy tili bilan bog'laganman va shuning uchun haftasiga 3 marta, 4 marta kerak bo'lsa har kunlab chiqqanman. Chunki qo'shnim bo'lganlar, dodam yaqin o'rtoqlar bo'lgan, shuning uchun bemalol men chiqib, endi boshida to'g'ri suhbatlash, Xitoy tilida suhbatlash juda ham qiyin bo'ladi, ya'ni kirishib ketish qiyin bo'ladi. Asosiysi shu Xitoy tilida iyeroglif yodlab va uni ishlata bilish. Menimcha eng kerakli narsalardan bittasi deb o'ylayman. Ya'ni shu 3 oy 4 oylardan keyin taxminan shu menga kitobdan o'tishni boshladi. Chunki so'zlarni ham ancha bilib olganman, qanaqa yodlash, nima kerakli, xullas hammasini o'qib o'qib, keyin sekin kitobga o'tdi. Ya'ni kitobni boshlang'ichidan emas, o'sha ikkinchi kitobdan o'tganmiz. Ya'ni men boshlagan kitob Ji Chu Hanyu Kibin deyiladi. Ya'ni Xitoy tili asoslari kitobi. Endi bu hozirgi paytda topish juda ham mushkul, chunki o'zim ham bir necha martalab qaraganman, internetda ham juda ham kam bu. Adashmasam shu 4 ta bo'ladi. Kompyuterda qarasam ham shu 4 ta chiqdi. Shu men 4-tinchisigacha tugatganman. 5-inchisi bor edi. 5-inchisini men ko'rgan edim, lekin uje boshqacha shaklda chiqqan. Ya'ni bunga aloqador emas. Lekin mana mashhur kitobdan boshlaganman, bu juda ham menga katta foyda bergan. Endi kitob masalasi kelganda juda ham ko'p kitoblar tugatganman, chunki ustozim bitta kitob bilan chekarlab qolmadi, ya'ni bu kitobni ham o'qi, mana mana bu kitobni ham o'qi deb boshqa kitoblarni tashladi. Ya'ni kitoblardan
新实用汉语课本，基础汉语课本，发展汉语教程。문에마슈키토플레인엄마밥드시안보레드야니캄포치인스투트데암허즈에토터만캄포치스투데암우테암슈오코마르케즈라데암코펜치문에마슈키토플레단우텔레드아니인데이킨치마살라야니우즈베키스탄데Qayerda xitoy tili yaxshi o'qisa bo'ladi. Avvalan bor o'quvchini o'ziga bog'liq xitoy tili qay darajada olib ketish. Lekin tavsiya qilinadigan bir nechta joylar bor. Ya'ni agarda maktab o'quvchisi bo'lsa, unda Konfutsiy instituti bor. Ya'ni hozirgi sharqshunoslikni qoshida ochilgan Mitrofanovada joylashgan. O'sha yerda o'qisa bo'ladi. U yerda ko'p mutaxassislar bor, o'zbek ustozlari bor. Boshlanishlik uchun birinchi o'zbek ustozlari. Undan keyin ozgina katta guruh bo'lgandan keyin xitoyliklar ta'lim berishni boshlaydi. Bu juda ham zo'r. Endi yana bitta joy bor, ya'ni Shinshanghay deyiladi. U Beshyog'och shu Baynalminal tomonda. Ana shu yerda ham xitoy tili учебный центр desa ham bo'ladi. Shu yerda ham xitoy tili o'qitadigan joy bor. Ya'ni ikkita eng katta xitoy tili yaxshi o'qitadigan joylardan biri. Konfutsiy endi butun dunyo bo'ylab masalan xitoy tilini dunyoga taratish deydimi? Dunyoga taratish bo'yicha o'sha Xitoy tilini o'qitadigan institutidan bittasi hisoblanadi. U yoqda yoshi adashmasam shu 7-8 yoshdan olinadi. Man telefon nomerlarini ham yozib qo'yaman. Yoki o'sha internet orqali qanaqa bog'lanish usullarini ham man videoni tagiga yozib qoldiraman. Xo'sh, ana endi yokida individualniy o'rganish. Ya'ni sharqshunoslikda ham Sharqshunoslik institutida ham juda ham kuchli domlalar bor. Ularga murojaat qilsanglar bo'ladi. Yokida Konfutsiyga borsanglar, shu ustozlar bor, ustozlarga iltimos qilsanglar, individualniy sizlarga dars o'tishadi. Chunki xonada Konfutsiyga borganlarda taxminan shu endi o'quvchilarning soniga qarab nima bo'ladi, o'zlashtirish ham ba'zi ozgina qiyinroq bo'ladi, chunki vaqt ajratish ko'proq, shuning uchun individualniy manimcha boshlagan yaxshiroq. Ya'ni fundament, asosi individualniy boshlagan yaxshi. Undan keyin Konfutsiyga borib, endi individualniy taxminan qancha? Yarim yil. Yarim yil to'xtamasdan juda ham zo'r puxta qilib o'rgansa, ana undan keyin Konfutsiyga borsa, juda ham progress juda ham tez ketadi demoqchiman. Ana undan keyin yana uchinchi savol. Ya'ni Xitoy tilini o'zimizda o'qigan qulaymi? O'zimizda o'qigan ko'proq foydami yoki Xitoyda? Endi bu yerda hammada har xil tushuncha. Ya'ni demoqchimanki, Xitoyda o'qigan ham o'zi uchun manimcha juda ham katta progress, chunki Xitoyga keldinglar, Xitoy tili, Xitoylik domlalardan sizlar dars olasizlar. Umuman o'zbekcha deyarli gapirmaysizlar. Ya'ni bozorga chiqsanglar ham Xitoy, ko'chaga chiqsanglar ham Xitoy, xullas hamma yerda Xitoy tili bilan sizlar bog'lanib qolasiz. Shuning uchun o'rganish darajangiz manimcha 3-4 baravar O'zbekistondan ko'proq bo'ladi. Chunki O'zbekiston hududida Xitoyliklar hozircha kam bizada, shuning uchun muloqot kam bo'ladi. Endi Xitoy tilida ko'proq muloqot. Muloqotdan ham manimcha eng muhimi bu so'z yodlash, so'z boyligi ko'p bo'lishi kerak Xitoy tilida. Chunki bu Xitoy tili ingliz tili yoki rus tiliga o'xshagan narsa emas, ya'ni taxmin qila oladigan. Biron so'zni aytsa, ya'ni bizga o'zlashgan so'z bo'lib kirib kelgan bo'lsa, taxminan bilib olsa bo'ladi. Masalan, rus tilida biron so'zli bo'lsa, ingliz tilida ham xuddi shu talaffuzi deyarli bir xil, lekin Xitoy tilida umuman unaqa emas. Shuning uchun Xitoy tilida har kuni iloji boricha so'z yodlagan kerak. So'z yodlash kerak. So'z yodlashga ma albatta qanaqa usullari bor, qanaqa eng yaxshi yodlash mumkin. Endi hammada har xil bu tushuncha ham. Uni hozir yana yozib o'taman.